Assalomu alaykum, assalomu alaykum Nurafshon TV kanalining podpishchilari va mening podpishchilarim. Barcha mana ham yurtdoshlarimizni hammangizda 23 fevral bayramingiz bilan, din zashita bilan tabriklayman. Hammangizga sihat, salomatlik va ishlaringizda omad tilayman. Barcha mana aka-ukalarimizni hammalaringda yana bir bor 23 fevral din zashita kuni bilan tabriklayman. Yanagi shochda hammamizni Xudoni o'zi o'ynab kulib yetkizdirsin. Hammangizga ishlaringizga omad va sog'lik, salomatlik tilayman. Mana video obzorimiz, kamgina video obzorimiz bor. Mana shu video obzorimiz sizlar uchun bayramga tabrik. Hammangizga omad tilayman. Ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' va omon bo'ling.